2 oyat. Kim shuni o'qib yursa debdilar, umri uzun bo'lar ekan. Hayoti barakali bo'lar ekan. Qarzi bo'lsa najot berar ekan. Xor bo'lsa aziz bo'lar ekan. Kambag'al bo'lsa boy bo'lar ekan. Kasal bo'lsa Alloh shifo berar ekan. Hammasi bizda bor. Hammamizga kerak. Bir odam debdilar, yoshi 70 yoshida shuni eshitib olibdi, shuni savobini. Mana shu savobini 70 yoshga kirganda o'qish kerak deb o'qirar ekan har kun. Yoshi 120 ga kirdi. 120 ga kirdi. Bir kun uxlab qopdilar, tushlarda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kirib, "Ey falonchi, sen qachongacha bizdan qochib yurasan? Keyin" debdilar. O'ylabdilarki, uyg'onsa tush ekan, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu oyatni to'xtat deyaptilar shekilli, deb bir kun o'qimabdi. O'qimagan kuni Azroil alayhisalom kelib jonini olgan ekan. Kitob aytayaptilarki, 50 yil o'qidi mana shu odam. 70 ga kirib 120 ga kirguncha o'qidi. 50 yil Sura-i Tavbadagi 2 oyatni o'qidi. 50 yilning ichida juda ko'p ibodat qildi deyapti. Biz ham bugun o'qishni boshlasak, hamma ishimizda najot. Eng rohatlisi muhtaram jamoat 2 oyat. Kim shuni o'qib yursa debdilar, umri uzun bo'lar ekan. Hayoti barakali bo'lar ekan. Qarzi bo'lsa najot berar ekan. Xor bo'lsa aziz bo'lar ekan. Kambag'al bo'lsa boy bo'lar ekan. Kasal bo'lsa Alloh shifo berar ekan. Hammasi bizda bor. Hammamizga kerak. Bir odam debdilar, yoshi 70 yoshida shuni eshitib olibdi, shuni savobini. Mana shu savobini 70 yoshga kirganda o'qish kerak deb o'qirar ekan har kun. Yoshi 120 ga kirdi. 120 ga kirdi. Bir kun uxlab qopdilar, tushlarda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kirib, "Ey falonchi, sen qachongacha bizdan qochib yurasan? Keyin" debdilar. O'ylabdilarki, uyg'onsa tush ekan, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu oyatni to'xtat deyaptilar shekilli, deb bir kun o'qimabdi. O'qimagan kuni Azroil alayhisalom kelib jonini olgan ekan. Kitob aytayaptilarki, 50 yil o'qidi mana shu odam. 70 ga kirib 120 ga kirguncha o'qidi. 50 yil Sura-i Tavbadagi 2 oyatni o'qidi. 50 yilning ichida juda ko'p ibodat qildi deyapti. Biz ham bugun o'qishni boshlasak, hamma ishimizda najot. Eng rohatlisi muhtaram jamoat